Buxoriy bilan Maturidiy aqidalari o'rtasidagi farq. Mavzuni nomini qarang. Mavzu Imom Buxoriy bilan Maturidiy aqidalari o'rtasidagi farq. Va shu bilan suhbatni boshlagan. Imom Buxoriyning usullari, Imom Buxoriy musnadni, ya'ni hadis sharifni sihhatini sanat olarak Peygamber aleyhissalatu vesselam'a bog'lash ma'nosida qattiq urinishlar qilganlar. U kishi hadis ilmi yoki fiqh. Imom Zahabiy Siyara A'lamun Nubalada Buxoriyning hadislariga tanqid bilan qaragan odamlarning birortasi tarixda zafar topmagan deganlar. Tanqid nazari bilan qaraganlar bo'lgan. Masalan, Naysoburda Imom Zuhli, Muhammad ibn Yahyo az-Zuhli Imom Buxoriyga nisbatan juda katta ta'nali kampaniya uyushtirib yuborganlar. Bu kampaniyani oqibatida Imom Buxoriyga nisbatan juda katta qoralov ishlari boshlangan. Lekin zafar topmagan. U kishining o'sha bu qoralov kampaniyalaridan ta'sirlanib biroz o'zlariga olganliklari va 2 oy muddatdan keyin dunyodan o'tganlari tarixda zikr qilinadi. Naysobur voqeasini ustozlar hammanglar bilasizlar. Naysoburda Imom Buxoriyga nisbatan ahli qadar, ahli e'tizol tuhmati bo'lgan. Katta bir jamoatni ichida Imom Buxoriydan Qur'on mahluqmi deb so'rashgan. Ya'ni Qur'onni talaffuzi, talaffuzlarimiz mahluqmi deganda Imom Buxoriy aytganlarki, af'aluna mahluq va alfazuna min af'alina deganlar. To'g'ri, fe'llarimiz mahluq, bizdan sodir bo'layotgan ishlar mahluq, lekin shu bilan birga lafzlarimiz mahluq. Demak, biz tilovat qilayotgan lafzlar, harflar, qog'ozlar, bular hammasi nima? Mahluq deganlar. Lekin mana bu gap boshqacha aylantirib yuborilgan. Bugun ham bor-u, to'g'ri gapni gapirsangiz ham boshqacha aylantirib, sizni yomonotlik qilishlik uchun xohlagan gapidan, gapingizdan xohlagan lavozimni chiqarib yomonotlik qilishga urinadiganlar bor. O'sha yomon otlikka chiqarishga urinadiganlar Imom Buxoriyni mana shu gaplari bilan Qur'onni mahluq dedi deb ta'na qilishgan. Bu hodisa juda mashhur. O'zi Naysoburga kirganlariga ko'p bo'lmagan, atroflarini shogird juda ko'p egallab ketganiga Imom Zuhli bu gap orqasidan kim Buxoriydan hadis eshitsa, men ustozligimga rozi emasman deganlar. Atroflardagi shogirdlarni hammasiga Buxoriydan bitta hadis olsang rozi emasman deb qattiq turganlar. Endi Imom Zuhliyning ta'riflarini Siyarda Zahabiy aytadilarki, Imom Zuhli fin Naysabur kamalik fil Madina deganlar. Imom Malik Madinada qanaqa sharafli inson bo'lsalar davrlarida, Imom Zuhli Naysoburda shunaqa kuchga ega bo'lganlar. Gaplari gap, deganlari degan, faqat ulamolar o'rtasida makonatlari bor, davlat e'tibor qiladigan odam. Imom Buxoriyga shu kishi qoralov kampaniyasini uyushtirib yuborganlar. Endi biz ustozlariga, bu katta ulug' zotlarga ta'na qilishlik maqomida emasmiz, lekin ulug' zotlar yozishadi. Bu masalaning tagida hasad yotgan. Hamma shogird Buxoriyning atrofiga borib qolganligi uchun, atroflarda shogird kamayib qolganligi uchun bu kampaniyani qilganlar. Hech to'xtamaganlar ki, lekin. Shogirdlarga aytganlarki, kimda kim Buxoriydan bitta hadis olsa borib, men hadislarimga rozi emasman. Meni darsimga kelmasin deganlar. Shunda Imom Muslim bilan Muhammad ibn Harmala rahimahumullohlar shunda o'rnilaridan turib chiqib ketishgan. Bitta Imom Muslim Buxoriyni oldilarida qolganlar. Men sizni oldingizdaman deganlar. Oyog'ingizni o'paman, hadis ilmini sultonisiz siz deganlar. Muhammad ibn Harmala so'raganlar Buxoriydan. Siz bular tushunadigan tilda gapirib qo'yavering. Lafzimiz mahluq deying. Siz Qur'onni mahluq deyapti, deyishyapti deganda Allohga qasam deganlar. Va ufawwidu amri ilalloh. Men ishimni Allohga topshiraman. Men Qur'onni mahluq demaganman. Sen yaxshilab bilib qo'y deganlar. Naysobir Xuroson o'lkalarining qayerida men haqimda so'raysa, tarixni sen bil. Men Qur'onni mahluq demaganman. Men bugun ketaman ertalab Buxoroyga deganlar. Lekin bu tuhmat.
Demak shu ulamolarning lavozimul qavlidan, ya'ni gapni o'zidan chiqarib olgan ma'nosiga bergan bahosidan tanqid qilishgan. Imom Buxoriydan ikkita roviy hadisni olib o'zining kitobiga yozib, keyin Naysoburga kelganda Imom Zuhriyni ko'rsatgan. Ya'ni Muhammad ibn Ismoildan ikkita hadis oldim deganda bu qadariki degan Imom Zuhriy. U kishi keyin tarixda bor, hadislarni o'chirishgan. Ben Buhari'den hadis almayman dedim. Carh deyip uçurgen. Şimdi İmam Zahabi der ki o ikisinin hadisini İmam Buhari'ye tane kılıp uçuruşluğu mutlaka İmam Buhari'nin abruzluğu tasarruf kılmaydı. Bunu ne için yani isle yapmaz? Bunu hem de bile de bütteki ustalarımız hamleyler bilesiler. Bugün uşnakangi lavazımul kavulden özleri bitti mananı çıkarıp alıp uşa manalarının üstüge hukum xulosa yasab, demak deb butun boshli bizning mazhabimiz, aqidamizga ta'niqlayotganlar paydo bo'ldi. Bitta jumla avvalgi suhbatda ham ko'rdik. Imom Roziyni matnlari bor. Juvayniyni matnlari to'g'risida ko'p gapirdim. Endi bu joyda ilmli ustozlar orasida yana takror qo'yishim uchun bu boshqasi. Imom Roziyni bir matnlari bor. Aytadilar-ki, "At-tamassuku بالدلائل اللفظية في مسائل القطعية لا يجوز بو إمام رازينا مثل لدي التمسك بالدلائل اللفظية في المسائل القطعية لا يجوز إمام رازي أشعري لردن بو كشنين بو مثل لدي طورس ده خرافيين Bu kişiye bazı fikirlerde raddiyeler var. İmam Taftazani'nin ham fikirlerde raddiyeler var. Lekin raddiyeler lafzi manada. Yani bunu tagidagi dalailler yani juda katta narsani o'zgartirib olmaydi. Hozir ben bunu nima uchun keltirdim? Bu misolni İmam Buxoriyning aqidasi bilan Maturidiy Ash'ariylar aqidasi o'rtasidagi farq degan mavzuga mana shu matnlarni Ash'ariylarning matnlari mutlaq Ash'ariylar mana shu gapni gapiradi degan da'vo bilan misol keltiribdi. Yusuf Davron degan. Men 1 soat, 1 yarim soatga yaqin unga raddiya bergan edim. Kecha yana menga raddiya chiqaribdi. Buni oqlash uchun bu matnga to'g'ri tarjima berdim. Bu matnni avvalida Imom Juvayniyning matnlari bor. Al-zawahirul lati hiya 'urdatun lit-ta'wila لا يسوغ الاستدلال بها في القطعيات degan. Zawahir, ya'ni matnlardagi Qur'on va sunnatdagi zohir bo'lgan lafzlarning zohirining ta'vil ehtimoli bo'lgan dalolatlari qat'iy aqidada nima bo'lmaydi? Dalil bo'lmaydi. Chunki qat'iy hukm chiqarish uchun matn qat'iy bo'lishi kerak. Bizda aqidada shu. O zavahir kelimesiga nima deb tarjima qilgan? Zavahir ulati hiya urdatun litavilat degani degan. Qur'on va sunnat mutlaq tarjima qilyapti. Qur'on va sunnat aqidada dalil bo'lmaydi. Ash'ariylar shunaqa degan deb mutlaq qoralab olib Ash'ariy Maturidiylarni. Imom Buxoriy aqidada Qur'ondan dalil keltirdi, hadisdan dalil keltirdi. Ko'rdinglarmi farqini deydi. Buni bilishligimiz, ya'ni buni g'ofil holda o'tkazib yuborishligimiz
uning gapini tushunmagan, lekin bizni imomlarimizga muxolif gapirgani uchun unga ergashib yurgan bolalarimizni aldayapti. Maqsadi shu, shu bizni imomlarga qarshi gapirgan bo'lsa bo'ldi. Bizni imomlarni loyga botqizib bergan bo'lsa bo'ldi. U nima desa ham u gapiga ishonaveradi. Lekin xiyonatning eng kattasi zavohir kalimasini mutlaq Qur'on sunnat deb tarjima qilyapti. Mana aytdim, o'y zavohir degan gap zohirni jami. Bizni aqida matnlarimiz ikkiga bo'linadi. Zohirga, nasga bo'linadi. Nas ta'vil ehtimol qilmaydi. To'g'rimi? Nas bo'lsa ta'vil yo'q unda. La ilaha illallohning ta'vili bormi? Yo'q. Muhammad Rasulullohning ta'vili bormi? Yo'q. La ilaha illalloh Muhammad Rasulullohda mazhab bormi? Yo'q. Mazhab yo'q, bitta bu din bu. Qachon mazhablar bo'ladi? Matnning dalolati ehtimollarni ko'tarsa. Masalan, val mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru kalimasi ehtimolni ko'taradi. To'g'rimi? Ham hayzning, ham poklikning ma'nosini ko'taradi. Shuning uchun quru kalimasida nima bor? Ehtimol bor, ehtimol bo'lganligi uchun ijtihod bor, ijtihod bo'lganligi uchun mazhab bor. U mazhabni ham inkor qila olmaymiz, qat'iy hukm bera olmaymiz. Nimaga? Zohir lafz ehtimollarni ko'taradi. U nima deyapti? O'sha zohir ehtimollarni ko'taradigan lafzlar aqidadagi qat'iy hukmga dalil bo'lmaydi degan matnni yozib aytib, mana zavohir deganda bu Qur'on sunnatda aytibdi. Ash'ariylar aqidada Qur'on sunnatni dalil deb bilmaydi deyapti. Xiyonatmi? Xiyonat. Buni tushungan kim tushunadi? Masalan, o'zbek tilida gaplashadigan odamlar ichida tushunsa, shu yerdagi odamlar tushunishi mumkin. Tashqaridagi oddiy namozini endi boshlagan odam nima farqiga boradi? U o'ylaydiki, ha, ash'ariylar adashib pachaq bo'lgan ekan, maturidiylar g'irt yo'ldan adashgan ekan deydi. To'g'rimi? Xuddi shuni qilyapti. Keyin unga javob berdim men. Aytdimki, zavohirga xiyonat qilmanglar. Zavohir bu ta'vil ehtimoli bor narsa. Desan, mana bu matnni keltirdik-ki. Bu matn Imom Roziyning matnlari. At-tamassuku bid-dalail lafziyya fi al-masail al-qat'iyya la yajuz. Fi masail al-alifnom kerak bo'lsa ham bo'ladi. Fi masail al-qat'iyya la yajuz. Qat'iy masalalarda lafzi dalillar deb tarjima qilyapti. Lafzi dalillarni tamassuk, mahkam ushlashlik joiz emas. Tarjimada nima xiyonat bor? Dalillarni jami nima bo'ladi? Adilla bo'ladi. Bil adillatil lafziyya bo'lganda edi. Qat'iy masalalarda, ya'ni qat'iy masalalarda lafziy dalillar hujjat bo'lmaydi desa bo'ladi. Daloil bu alomat bu. Dalil emas bu. Daloilun nubuvva degan kitob bor, to'g'rimi? Nubuvvatning hujjatlari emas u, payg'ambarlikning alomatlari. Yoshliklarida shaqqi sadr bo'lganligi, u kishining yolg'on gapirmaganliklari, ma'sumiyatliklari, payg'ambarlikning alomatlari haqida daloil nubuvva degan kitob bor. U o'sha daloil bu nima degan ekan? Adilla emas bu. Alomatlar, ya'ni lafzning alomatlari ko'rinib turibdi o'zi. Lafz bir necha alomatlarga, bir necha ya'ni daloillarga ehtimoli bo'lsa, qat'iy masalalarda hujjat bo'lmaydi, qat'an hujjat bo'lmaydi. Endi undan tashqari Imom Roziyning bu gapini farazan adilla deb tarjima qilsak ham, bunga Imom Taftazoni, Imom Qurofiylar raddiya berishgan. Agar buni dalil desak, adillatun naqliy, adillatul lafziy desak ham joiz emas degan. Keyin bundan tashqari Imom Roziyning o'zlarida ikki xil gap bor. Mana bu lafziy daloillarni qat'iy masalaga, ya'ni hujjat bo'lishligi uchun 10 ta shart kerak deganlar. 10 ta shart topilish kerak. Lafzlar boshqa ma'noga dalolat qilmasligi uchun 10 ta shart topilish kerak. O'shanda u qat'iy hukmlarga, masalaga dalil bo'ladi. Masalan, birinchisi roviy ma'sum bo'lishi kerak. Bu nima degani? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ma'sumiyatlari Qur'onning o'qishdan rivoyat bo'lyapti. Va sahobalar dinga xiyonat qilmasliklari
to'g'rirog'i san'atning sihhatini tekshirish degani. Payshanba kuni soat 14:00 da yig'ilishimiz bor. Shunda shahzodam ashqarim bo'lsa kerak. Shuni yana bir aytib qo'yaylik. Keyin bu yerdagi muloqotlarimizga aylatma qo'yamiz, o'tirgan ma'lumotlarni prezentatsiya guruhiga chiqamiz. Bundan boshqa nima qilmasa, bu yerda bir kontrol qilib, maqbarasda qozonlar iltimosimiz. Hali nima yozib beradi? Demak, Imom Roziy 10 shart bilan lafzi dalillar, matn lafzi dalil Qur'on matnlari, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hadis shariflari. Biz islom ummati asosiy manbani Qur'on sunnat deymiz. Maturidiylar, Ash'ariylar hech qachon aql naqldan ustun turadi demagan. Tarixda mujodala bo'lgan. Masalan, Ibn Taymiya rahimahulloh Imom Roziyga nisbatan bir qancha e'tirozlarni bildirganlar. U kishining Daru ta'aridul aql va naql degan kitoblari bor. To'g'rimi? U kishi aql bilan naql o'rtasidagi muoraza joiz emas, ya'ni aql hech qachon naqlga qarshi ketmaydi. Sog'lom aql naqlni ko'taradi. Naql hech qachon aql ko'tarmaydigan, ya'ni aqlga zid bo'lgan narsani gapirmaydi. Soddaroq qilib aytganda, bugun filosoflar aytadiki, ya'ni islom filosoflari Qur'onda insonlar aqli ko'tarmaydigan narsalar bo'lishi mumkin. Lekin aql inkor qiladigan narsa bo'lmaydi. Masalan, 2 ga 2 4 degan narsa Qur'onda bor. Lekin aql bugun yechib ulgurmagan masalalar bo'lishi mumkin. Lekin 2 ga 2 ni qo'ysa 7 bo'ladi degan narsa yo'q Qur'onda. O'xshagan masalalarda, demak, asli yengilish emas. Imom Roziy biddala ilil lafziy degan gaplarini, lafziy dalillar degan gaplarini o'zini qat'iy masalalarga hukm o'laroq olish uchun 10 shart qo'yganlar. 10 shart ustida rosa katta mujodala bo'lgan. Tarixning 1-2-3 asri buning mujodalasiga sarf bo'lgan. Endi bu masalani ko'tarib, bugun o'zbek xalqining musulmonlarimiz ichiga masalani tashlayotgan odamlar. Nima maqsadda tashlashyapti? Nima keragi bor shuni? Biz bularga raddiya bersak, aytayaptiki, kalom ilmida deyapti, bular masalani chuqurlashtiryapti. Hozir men kalom ilmida masalani chuqurlashtirayotganimman. Ya'ni ular xohlaganini gapiraversin ekanda, biz siz indamasdan o'tirib, mayli bemalol mana maydon xohlagan odamni xohlagancha aldang deyishimiz kerak ekan. Biz javob bersak, beodob ekanmiz. Biz ularga nisbatan keskin tursak, o'rnida gapirmayotgan ekanmiz. Bular Imom Buxoriyni aqidasini orqasiga berkinib olib, o'zi Imom Buxoriy bularni ko'rsa, xuddi bir tiyinga olmaydi bu kishi. Lekin Imom Maturidiyni yomonlash uchun, Imom Ash'ariylarni adashganga chiqarish uchun Imom Buxoriyni misol qilib oldiga qo'yib olgan. Turklarda bir maqol bor, jambaza bak jambaza deydi. O'g'irlanish ishi bu. Darvoz dor quradi, dorni tepasiga bitta jambozni chiqaradi darvozni. Odamlarga hamma tomoshabinlarga darvozga qara, darvozga qara deydi o'g'ri. Mahliyo bo'lib turganda cho'ntagini kesadi. Imom Buxoriyni maydonga olib chiqishdan maqsadi shu bu. Imom Buxoriyga qara, Imom Buxoriyga qara deyapti, lekin o'g'irlikni o'zi qilyapti. Imom Maturidiylarni, Imom Ash'ariylarning mana bu matnini hozir o'tirib biz maslahat qilib, kitoblarini olib kelib ko'ramiz desak, bir asr mujodalani ko'rib chiqishimiz kerak. Ibn Taymiyaning bunga raddiyasini ko'rish kerak. Ibn Taymiyaning raddiyasiga raddiyani ko'rishimiz kerak. Imom Roziy Ibn Taymiyadan ko'ra kuchliroq ekanligini isbotlashimiz kerak. Va Imom Roziyning Ibn Taymiyadan kuchli bo'lishi bilan birga bu gapi tanqidga uchraganda ko'rishimiz kerak. Va bu tanqidni Imom Qurofiylar qilganligini, Imom Taftazoniylar qilganligini ko'rishimiz kerak. Shuncha masala,
Bugün endi namazını başlayarken, endi İslam'ı yenge tanıp tanımagan, Kur'an'ı hali okup okuşu bilmegen balalar içige nimaga tashlanyapti? Buni orqasida siyosiy maqsad yo'q deb kim ayta oladi? Hech kim ayta olmaydi. Maqsad bor buni orqasida, siyosiy maqsad. Kecha menga 40 minut raddiya yozib tashabdi. Endi Yusuf Davron qiziqligi Madinai Munawvarada usul ilmi bo'yicha doktorlik yoqlagan bola. Doktor bu. Madina universitetida bunga doktorlik taqdim qilishgan. Qatlaringni bilmayman, lekin o'zbekcha gapiryapti. O'zbekligi aniq, o'zbeklarni hadafga olgan. Madinai Munawvarada ahli ilmlar bu bilan 6 soat, 7 soat bahs qilgan. Endi bular hozir bu gap bu gapiryapti. Ha, indamay tursak, men buni tarixini yaxshi ahli ilmlardan eshityapmanki, bularning asl o'zining aqidasiga yaxshi e'tibor bersangiz, pachaga chiqqan aqida. Ya'ni o'sha qadimda eng hashaviylar ko'targan, mujassimalar ko'tarib chiqqan aqidalarni targ'ib qiladi. Masalan, hozir e'tibor berayotgan bo'lsanglar, ijtimoiy tarmoqlarda Alloh qayerda degan savol ko'paytirilyapti. Nima uchun? Mana shularning ta'siri. Bular Alloh osmonda o'tiribdi degan aqidada, iqoatga iymon keltiradigan odamlar. Yagona bu gapni qadimda Ibn Qayyim aytgan. Muqotildan rivoyat qilingan makon jihatidagi hadislar, rivoyatlar mutlaqo zaif. Salafdan hech kim quvvatlamagan. Makon berishlik haqida mutlaqo matn yo'q. Fissamo biz aytamiz, fissamo to'ppa-to'g'ri. Lekin qanaqasiga makonni qo'yapti ular? Makon Alloh taolo osmonda o'tiribdi, makon jihatidan degan mutlaqo matn yo'q. Mutlaqo matn yo'q. Fiyni ala ma'nosi bor. Ta'vil boshlandi shu o'zida. Majburmiz. Biz o'sha zohir matnlarni hukmi nima edi? Zohir matnlar ehtimoli loyiq bo'lgan ta'viliga ko'ra amal qilinadi. Endi bular bu odamlar bu masalalarni qo'zg'ab o'zining aqidasini bekitibdi. Bularda bularning nazdida ko'ra, bularning kitoblarini yaxshilab taftish qilsangiz, kinoya yo'q. Qur'oni Karimda ayniqsa Alloh subhanahu va taoloning ismi sifatlari haqida gap ketganda mutlaqo istiora yo'q. Majozi yo'q bularda. Qayerda Allohning ismi sifati haqida matn kelgan bo'lsa, o'zining zohiriy ma'nosida qo'llanadi bular. Alloh yuguradi deydi. Alloh yuguradi. Allohni eshitadigan organi bor deyapti bittasi. Qulog'i bor, ko'zi bor, ikkita qo'li bor, qadami bor deyapti. Oyatlarning matnlarida kelgan, biz ahli sunna val jamoa o'laroq uni nima deymiz? U ya'ni zotiga loyiq sifatlar uni isbot qilamiz, lekin kayfiyatga kirmaymiz. Bular kayfiyatni isbot qilib olib, keyin nima deyapti? Kayfiyatini bilmaymiz deyapti. Kayfiyatni isbot qilib bo'lding-ku. Undan keyin kayfiyatni bilmaymiz degan nima foydasi bor? Xullas mana shu masala bor hozir. Jiddiyati bu. Abdulloh Zufar degani, Mahmud Abdulmo'min degani bularni xalq bilib oldi. Kuniga kamida 10 ta, bo'lmasa 20 talab, 30 talab odamlar xat yozyapti bizga. Abdulloh Zufarni basharasini ochilganligini, tan olganligini, ozgina qolganligini buni gapiga kirib Suriyaga ketib qolayotganligiga tavba qilayotganlar, orqaga qaytayotganlar bor. Ularning ishi yengil, ya'ni ular baqir chaqir qiladi, ikkita kalimada to'g'ri o'qimagan uchun basharasi ochilib qoladi. Ozgina kitob ko'rgan odam ularga ergashmaydi. Ozgina kitob ko'rsa bo'ldi. Abdulloh Zufar degani yaqinda men Fiqhul Akbardan Mulla Ali Qorining sharhlarini o'qib turib, o'sha yerda lafzlar, harflar, maxluq degan matnni sharhlaganimga shunga javob beribdi. Nimaga bu hamma narsani maxluq deb tashayapti? Alloh taoloni hech qatta yo'q deb tashayapti. Biz Alloh taoloni deydi. His qilishimiz kerak deydi. Odamga o'xshatib olishimiz kerak deydi. Oldimizda turgandek odamga o'xshatib olishimiz kerak. Ikkita ko'zi bor, quloqi bor, oyog'i bor, yuradi, yuguradi, kuladi, g'azab qiladi deyishimiz kerak deyapti. Birinchi bosqich ekan bu. Keyin ikkinchi bosqichda u qo'li biz o'xshagan qo'l emas, keyin kayfiyatni deydi. Biz bilmaymiz deymiz deyapti. Ya'ni shu darajada qotgan miya. Aqidada birinchi bosqich bo'ladi bunda. Qanaqasiga birinchi bosqichda o'lib qolsa nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Allohni odamga o'xshatib o'lib qoldi. Unga javob kim javob beradi?
Bil ittifak kafir bo'ladi. Abu Hanifaning vasiyat kitoblarida turibdi. Alloh subhanahu va taologa kim kayfiyat bersa kofir bo'ladi. Bil ittifak. Imom Roziy aytganlar, Imom Roziy mujassimalar Allohga ibodat qila olmaydi deganlar. Chunki tasavvur qilib olingan narsa laysa siva zalik. Yoki siva zalik. Laysa kadalik. Imom Malik aytadilar, nima deydilar? Ma xatara bi balik wallohu siva zalik. Nima xayolingizga kelsa, Alloh undan boshqa. Mujassimalar bir narsani tasavvur qilib olsa, tasavvur qilib olingan narsa Alloh emas u. Demak, tasavvur qilingan narsaga ibodat qilgan odam Allohga ibodat qilmayapti. Qo'lni tasavvur qilib olgan bular, makonni tasavvur qilib olgan mana shular bu matnga kirmayapti. Ya'ni bularga bahsning madaniyatini ham o'rgatishgan. Bularda qanday usul bor? Bular bizning maydonga kirib bizni qorishtirsa bo'ldi. To'xta, to'xta. Seni ham aqidangni o'rganaylik, yo'q yo'q deydi. Biz tomoniga darvoza qo'yish mumkin emas deydi. Biz sizlarga to'p tepamiz faqat deydi. Maqsad, g'oya tushuncha shu. Shuning uchun ko'pchilik ularning maydoniga kira olmagani uchun doim himoyada qolib ketamiz. Tamom, eyvalloh, himoyaga ham tayyormiz. Kesin mana bu gaplarining xiyonatini ochsin. Ad-dalailga adilla ma'nosini beryapti. Keyin bu ma'noga 10 shart bor. Ya bu masalalarni aytganimizdek 2-3 asrlik mubohasasi bor. U bahslarni ko'rmasdan turib o'zinikini haq deb olib musulmonlarning boshini aylantiryapti. Buni orqasida siyosiy maqsad bor. Tarixni ustozlarimiz bilasizlar, Usmoniy sultonligini ag'darishlik uchun buyurtma bilan Saud oilasi qurilgan. Xohlaydi tan olsin, xohlamasin tan olsin. Bu bizni qiziqtirmaydi. Mahmud Shokir rahimahullohni Tarixul Islom degan kitoblari bor. Yo 9-chi juzi, yo 10-chi juzi yo'q. Chiqarishmagan. Ruxsat ham berishmagan. PDF ham yo'q. Nima uchun? Chunki Saudiya tarixi u. Qanaqa qilib kelganliklari? Nima asosda u joyga o'rnashganliklari? Biz mutlaq muqaddas zaminni o'rtaga e'tiborli ulamolarni aytmayapmiz. Mutlaq u joydagi siyosat shu. Bo'lmasa, mana bu matnga shu darajada zaif ma'no aytgan odamga Madinada doktorlik beradimi? Doktor oddiy odam emas ya'ni. Nima uchun bergan? Imom Maturidiyni suka olgani uchun bergan. U joyda ba'zi birodarlarimiz bor, Maturidiyman deb bahslashgani uchun ustidan shikoyat yozib o'qishdan haydab yuborishgan. Qani boshqa e'tiqodga, boshqa mazhabga bag'ri kenglik? Yo'q. Avvalroq rofli yadayn qilib namoz o'qimasa Madinada shikoyat qilishgan. O'sha ya'ni o'sha madrasaning qo'shtirnoq ichidagi ya'ni salafiylik tushunchaning mevalari. Bu meva bizning ichimizga kiritilyapti. Maqsad nima? Bolalarimizni qurbon qilish, ularni o'zining fikriga moyil qilish, ichkaridagi imomlarimizni obro'sizlantirish uchun bulardan foydalanish. Mana bu gaplarni hech kim gapirmagan, ko'rdinglarmi? Mana Yusuf Davron gapiryapti. Shu xolos. Ba'zilari o'sha raddiyani menga tashab turib tirjayapti. Qalay Yusuf Davron sizga zo'r raddiya berib qo'yibdi deyapti. Men aytdim, dalail bilan adillani farqini bilasanmi deyapman o'rtadagi odamlarga. Gapni aylantirmang deyapti. Yo, aylantirishmas. Sen bilasanmi o'zi? Yo, bilmayman. Sen raddiyani ham tushunmagansan dedi. U gapni aylantiryapti, atrofidagi odamlarga to haqiqat fosh bo'lgunga qadar yolg'on gapirib turaveradi. Qurbon bo'lgandan keyin, ularni boshi ketgandan keyin uzr, kechirasizlar, bilmayapmiz deyiladi. Inson psixologiyasida inkor teoriyasi bor. Inkor teoriyasi. Inkor teoriyasiga iymon shart qilinmaydi. Ya'ni iymonli bo'lgan odam iymonsiz bo'lgan odam emas. Har qanday insonda inkor teoriyasi bor. U nimadan iborat? Masalan deylik, dahriylar, ateistlar mutlaqo iymonni inkor qiladi. Inkor teoriyasi. Ularga dalil keltirsangiz, aytadiki, siz menga Allohni o'zini olib keling, men ko'rayki iymon keltiraman deydi. Bu inkor teoriyasidan kelib chiqqan noto'g'ri natija. Alloh taoloni olib kelib unga ko'rsata olmasligingizni biladi, ya'ni u savol noto'g'ri. Yoki aytadiki, hamma narsani Alloh yaratganmi? Ha, Allohni kim yaratgan deydi. Noto'g'ri inkor teoriyasidan kelib chiqqan noto'g'ri gap. Chunki yaratish kalimasini Allohga nisbat berib bo'lmaydi. Endi sunnat inkorchilari bor. Qur'onni tan oladi, iymonga tan oladi-yu, sunnatni nima qiladi?
inkor qiladi. Inkor teoriyasi. Va sunnatni inkor qilishlikda noto'g'ri fahm bilan ketadi. Aytadiki, 200-300 yildan keyin hadislar yozilgan, orada ancha xato bo'lgan. Yoki hadislarni o'qib fahmi olmaydi. Tushunmaydi hadislarga. Aqli ko'tarmaydi-da, bular yo'q, kerak emas, menga Qur'on deydi. Lekin tagida nima yotibdi? Inkor teoriyasi yotibdi. 3-chi toifa bor, mazhablarni inkor qiladi. Ular ham inkor teoriyasi ustiga qurgan. Qur'on tan olaman deydi, sunnatni tan olaman, mazhablar kerak emas deydi. To'xta. O'sha mazhab ulamolarining saviyasidagi odam bo'lsang, gapingni ishlaydik. Ularni saviyasida emasligingni o'zing ham yaxshi bilasan. Nima ularni inkor qilyapsan? Ularni ham inkoridan kelib chiqqan natija nima? Mazhab 200 yildan keyin paydo bo'lgan. Yuqoridagi inkor bilan bir xil, ya'ni natija bir xil chiqaveradi. U ham iymonlik, bunisi dahriy, ya'ni Allohni inkor qilganlari. Lekin inkor teoriyasi. Undan keyin mana bugungilar ulamolarimizni inkor qilyapti. Tamomda, bularni ustida bahs qilmaslik degan gap yo'q. Bahs qilaylikda, lekin insof bilandi. O'zi saviyasi yetmagan narsa bilan bu bahsni qilishlik to'g'ri emas-da. Va oddiy xalqqa buni taqdim qilishlik to'g'ri emas-da. Naysoburda bir kampir bir ahli ilmdan masala so'raydi. So'raganda u ahli ilm aytadiki, "Senga payg'ambar alayhi salomning hadislarini aytib beraymi? Yoki imom Molikning gapini aytib beraymi?" Hozir ham bor-u. Mana shu madrasani o'qigan odamlar umraga, hajga borgan bizning musulmonlarimizga nima deyapti ekan? Sizlarga payg'ambarni namozini o'qib beraymi, Abu Hanifani namozini o'qib beraymi deyapti ekan. Inkor teoriyasidan kelib chiqqan noto'g'ri formula. Shunda kampir aytgan ekanki, imom Molikning gapini gapiraver. Imom Molik hadisni sandan yaxshi biladi degan ekan. Imom Molik yaxshi biladi, Abu Hanifalar yaxshi biladi. Muhammad al-Muawwama hafizahullohni Hujjiyat af'alin nabi, payg'ambar alayhi salatu vasallamning fe'llarining hujjat ekanligi to'g'risida kitobchalari bor. Bunda payg'ambarlar, payg'ambarimiz xossatan nima uchun hujjat? Nima uchun uswatun hasana? Chunki ularning birinchi sharti ma'sum odamlar. Alloh taolo u kishini nima qildi? Saqladi. Bir ma'noda jismonan saqladi. Vallohu ya'simuka minannas dedi. Odamlardan sizni asraydi. Ismat kalimasi jismoniy ma'nodan tashqari odamlarning tuhmat, bo'xton, qoralov kampaniyalari payg'ambarga nisbatan zafar topmaydi hech qachon. Bo'laveradi, eng ko'p haqorat, eng ko'p tuhmat Rasulullohga sallallohu alayhi vasallam, lekin zafar topmaydi. Undan tashqari Fath surasida liyaghfiralakallohu ma taqaddama min zambika va ma ta'akhkhar. Zamb kalimasi majoz bo'ldi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning ismatlaridan kinoya. لِيَعْصِمَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ عُمْرِكَ وَمَا تَأَخَّرْ Asla. Eng güzel tafsir deganlar buna. Allah Ta'ala sizni avvalgi umringizde ham, keyingi hayotingizde ham masum kıldı yani. Günahtan pokladı. Günahingizi keçirdimez. Günahtan sakladı. Günah kımaydigen kıp koydu. Hadisler bunu kuvvetliydi. Peygamber aleyhisselam bir oyun külgülük yani faks, fucur bogan, toyga barmakçı bogallardı. Yaşlıklarda okulak bogallar. Mana shunga o'xshagan rivoyatlar bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni, ya'ni to'g'rilab, sadotga to'g'rilab turishlik to'g'risida. Bu nas bilan sobit. Qur'on, sunnat bilan sobit. Ijmoiy ummat buni bir ovozdan aytadi. Ba'zi rivoyatlar kuchli emas, ya'ni kuch qozonmagan ahli sunna buni qabul qilmaydi. Payg'ambarlarning nubuvatdan oldin ham, keyin ham gunohi yo'q. Bu nas bilan. Lekin Muhammad avvoma aytadilarki, mujtahidlarning ijtihodi va islom ummati qabul qilgan 4 mazhab, aqidadagi 3ta mazhabning ijtihodi zarurat yuzasidan ma'sum. Ularga inkor teoriyasi bilan hujum qilib bo'lmaydi. Hujum qilgan odamlar tarix mobaynida g'alaba qilmagan. Hech qachon hech birta davrda. Nima uchun desa, tarix mobaynida tanqidlarga uchrasa ham tanqidlarni yengib o'tgan. Maydonda o'zining haqiqatini, ya'ni isbot qilgan yagona maslak ahli sunna val jamoa maslagi. Buni bir ittifoq qaysi deyishadi? Fiqhda 4ta mazhab, 5-inchisi zohiriylar, 4tasi asosan. Aqidada 2ta mazhab, Maturidiy, Ash'ariy asosan, ahli hadislar biroz. Bular zarurat yuzasidan ma'sum. Zarurat yuzasidan ma'sum degan Yusuf Davron nomi bilan chiqib olib, ularga tosh otishga hech kimning haqqi yo'q.
Agar tosh otmoqchi bo'lsa, o'zining tengqurlari oldida gaplashsin. Oddiy xalqqa chiqib olib, bilasizlar, ba'zi masalalarni mehrobdan gapirilmaydi. Masalan, 4 ta xotinga uylanish masalasi mehrobdan gapiradigan gap emas buni. Shaxslarni o'rganib hal qilinadigan narsa. Ribo masalalari mehrobdan chiqib gapiradigan gap emas. Ba'zi mavzular bor, shaxsni o'zini o'rganib, unga boshqasini o'rganib, unga boshqa fatvo beriladi. Endi bunaqangi nozik masalalarni mehrobdan chiqib gapirishdan ko'zlangan yagona maqsad yuqoridagi xiyonat bilan kelgan oilaning siyosatini ushlab turishlik uchun tarqatilayotgan gap bu. Ya'ni qo'pol qilib aytganda, asli saroy mullasi bular. Bir saroyning mustahkam turishligi uchun to'xtamasdan bu gapni tarqatayotganlar bular. Men qayta-qayta so'rayapman, nima keragi bor shu mavzuni ko'tarishga? Menku tayyorman-da, bizda ahli ilmlarimiz tayyor-da san bilan bu mavzuni gaplashlikka, yoki nima keragi bor buni? Nima uchun ko'taryapsan? Nima uchun o'zi bizda maqsad nima? Nima maqsading bor? Desam aytayaptiki, salafning aqidasi bilan o'zimizni aqidani solishtirishni nima yomon tomoni bor? Biror marta dalil keltirmaydi bular ham mantiqqa, mantiqdan ketyapti. Mantiqqa muhtoj ekanmi muhtoj? Biz salafga aqidamizni solishtirganmiz. Bular juda katta mujodalarni boshdan o'tkazgan va maydonda bular o'zining haqiqatini har doim isbotlab tura olgan. Bitta lafzni o'zida ikki xil tushuncha ta'rif bor. Masalan, xotinning ta'riflari turli xil. Hujjatning ta'riflari turli xil, zonning ta'riflari turli xil. Yaqinning ta'riflari turli xil. Ta'rifni turli bergandan keyin natija turli chiqishligi tabiiy. Lekin bu natijalar aqidaga, bizni dinimizni tushunchalariga mutlaqo zid kelmagandan keyin uni mujodala qilishga hech kimning haqqi yo'q. Bugun mujodala qilinsa o'zimizga zarar bo'ladi. Zarar bo'lyapti. Hozir bunga Allohni osmonda deyapti. Va bu masala hech kimga kerak bo'lmagan joyda bozorlarga kirib o'tib, Alloh qayerda deyapti. Bitta savol beryapti menga, Alloh qayerda deyapti. Sen nima qilasan bu savol desam, aqidangizni bilmoqchiman deydi. Islom tarixida hech qayerda musulmonning aqidasini bilish uchun Alloh qayerda degan savol berilmagan. Illo joriya hadisi bor Imom Muslimda. Bunda aqidani bilish uchun emas. Va uning bir qancha sharhlari bor. Aynan uni boshqa ishora bilan musulmon ekanligini bilib bo'lmaganligi uchun zarurat yuzasidan aytganlar uni. Soqov bo'lgan joriya. Hozir tibbiyot aytadi, soqov odamlarning aqli 5 yoshdan o'smas ekan. Soqov odamlarga 5 yosh, 6 yosh bolaning aql saviyasini, IQ'sini berilar ekan. Nimaga? Soqovlar eshitmagani uchun ularda majoz, istiora, kinoya mutlaqo tushuncha bo'lmaydi. Ular har bitta lug'atni bitta tushunadi. Masalan, ot. Bitta otni tushunadi. To'g'ri tushunmaydi. Ha, tushunmaydi. Bo'ldi, ot deydi, ot bo'ldi. Misol uchun endi payg'ambar alayhissalomning oldilariga kelgan joriya, o'sha yoshdagi joriya. Payg'ambar alayhissalotu vasallam unga qat'iy dalil haqida, nas to'g'risida nimani so'raydilar? Payg'ambarlarning vazifalari nima? Qavmi tushunadigan tilda gapirgani kelganlar. Payg'ambar alayhissalom xohlasalar hech kim tushunmaydigan eng yuksak saviyada gapira olardilar, lekin o'sha joriya tushunadigan tilda gapirishlari kerak edi. Payg'ambar vazifasi u. Aynalloh dedilar. Alloh qayerda dedilar. Bu bitta hadisning matnida. Boshqa joyda Allohning qayerdaligini so'radilar. Bu o'shaning javob berishlik imkoniyatini ko'zda tutib so'radilar. Matnda fissamo dedi Imom Muslimda, boshqa rivoyatlarda qo'lini ishora qildi tepaga. Tepa favqiyatni bildiradi arablarda. Ya'ni osmonda deganda makon deydigan bo'lsak, yer yumaloq, pastdagi odamlar pastni ko'rsatish kerak bo'lib qoladi. Mutlaqo favqiyatni bildiradi. Osmon sumu o'zi. Birinchi lug'ati nima? Sumu u. Favqiyat Alloh taolo qayerda desa, makon bu savolga loyiq emas. Xuddi hamma narsani Alloh yaratdi. Allohni kim yaratdi desak bo'ladimi? Bo'lmaydi. Yaratdi kalimasi Allohga munosib savol emas. Allohning zotiga loyiq bo'lgan savol emas bu. U hadisning o'ziga yarasha sharhlari bor, haliga aytganimizda. Bular shunaqa deyapti.
Allah qayerda deyapti, e'tiqodini shu bilan bildilar. Tarixda bo'ldimi, bo'ldi. Endi at-tamassuku bid-dalailil lafziyya. Lafziy dalolatlar qat'iy masalalarda ushlanmaydi, dalil qilinmaydi. U ohad hadis. Undan tashqari Imom Muslim u hadisni qayerda keltirganlar? Al-kalam fi salatda keltirganlar. Namozdagi gap, gapirish. Agar aqida matniga tegishli bo'lganda edi hadis, Imom Muslim oddiy odam emaslar. Aqida bobida keltirardilar. Qasd aqida bobida keltirmadilar. Chunki aqidani isbot qilmaydi bu. Aqidani isbot qiladigan narsa illalloh Muhammad Rasulullah. Amantu billahi malaikatihi va kutubihi va rusulihi ila oxiriga. Bu iymonni sabit qiladigan narsa. Lekin aynalloh bugun bozorlarda so'ralyapti. Masjidlarda imomlarga nafratdan tikilib o'tiribdi bularni eshitayotganlar. Endi orqasida o'sha siyosat bor. Yer yuzidagi qo'liga qurol olgan, radikal qarashdagi, asosan musulmonlarga nafrat ko'zi bilan qaragan, o'zinigina haq yo'lda deb adashganlikka chiqargan toifalarning 99% salafiylik tushunchasi bilan paydo bo'lyapti. Salafiy tushunchani oldi boshidan boshlanyapti, ayni Allohdan boshlanyapti. Borib Imom Roziylarni adashganga chiqaryapti. Imom Roziydan keyin teparoqqa chiqadi bular. Yuqoriroqqa borib Imom Maturidiyni laysa min ahli sunna deyapti. Undan keyin haligi inkor teoriyasida mazhabni ham inkor qilishadi. Imom Abu Hanifa rahimahulloh kitob bo'lmaganmi? Muhaddislarning kitobini ko'ring, Imom Xatib Bag'dodiyning kitoblarini ko'ring. Qancha gap bor. Imom Kavsari Ta'nibul Xatib degan kitoblari bor. Ko'rgansizlar? Ta'nibul Xatibda Imom Xatib Bag'dodiyning Abu Hanifa haqlarida aytilgan gaplariga javoblar berganlar. U ularni eshitsangiz og'zingiz ochilib qoladi. Agar bular haqidagi tuhmatlarga javob bermasak, ikkinchi etap u Abu Hanifani Abu Jifa deyishdi bir paytlar. Shu trik biz ichimizda yurganlar. Imom Malikni Imom Xolik deyishdi. Halok qiluvchi imom deyishdi. Ular o'zlariga loyiq mana shu odam deb haqiqatni ushlab olishib, o'zlarining lavozimlari bilan ulug' zotlarimizga tuhmatlar qilishdi. Asosan shu endi sizlardan maslahat, tavsiya, takliflar eshitsak, savollar bo'lib turgan anaqalar bo'lsa, Mahmud Abdulmo'min degan u chizdi. Ha. Xizbi. Xizbi. O'zi ilmli emas. Shariatni to'la to'kis bilmaydi. Qur'on o'qish yaxshi bilmaydi. Qur'on o'qigan namozni qo'ysa-bu roliga. Hammadan o'qigan endi nima? Namoz surasini o'qigan endi. Yig'ilib orasida. Kecha ham bitta yangi rolik qo'yibdi. Umuman. Valillahil izzati deyapti. Valillahil izzati va li rasulihi deyapti. İzzati ekan. Shu o'sha peshvo hozir o'zini atrofida ya'ni YouTube imom u. YouTube da imom qo'shtirilgan ichida. Darrov legalning rolini yo'qotishdi darrov. Ha, yo'qotadi. Darrov orqasini tozalab yuradilar. Darrov yo'qotiladi. Keyin komanda ishlaydi. Komanda ya'ni nomlar bularga pul tikishyapti, pul berishyapti, komanda. Men bilan chiqib bahs qildi, ko'rgan bo'lsalar kerak, 3 soat bahs bo'ldi. O'zi 3 soatga cho'zish niyat yo'q edi. Juda katta mavzular boradi, lekin o'sha istilohlarni bilmaydi. Qaysi mavzu haqida bahs ketayotganini tasavvur qilmay, idrok qila olmaydi. Sizlar O'zbekiston kufr davlati deyapti. Men aytdimki, davlat bilan dorni farqi bormi? Desam, yo'q, farqi yo'q deyapti. Ajrata olmaydi. O'zi Ukrainada. Endi qarang-da. O'sha paytda shunaqa dedi. Demokratiya kufr dedi. Demokratiyadan foydalanish kufr dedi. Men aytdim, yo'q, u kufr bo'lmaydi. Biz har bir narsani demokratiyaga solib, islomni unga moslamaymiz. Biz har qanday jamiyatda e'tiqod aqidamiz bo'yicha bizga berilgan huquqdan foydalanishga haqqimiz bor. Hech bitta islom ummati 100% hamma narsani islomdan olamiz demagan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Xandaq fikrini forslarning madaniyatidan olganlar. Salmoni forsiy taklif qilganlar, boshqa madaniyat olganlar. Islomga xizmat qiladimi? Qiladi. Uzuk madaniyatini Rimlardan olganlar. Rimlarda uzuk muhr bosishlik uchun. Olganlarmi?
olganlar. Bu İslam ummatini hikmat dallatul mu'min hayfima vajadaha akhadaha. Xohlagan joydan olaveramiz. Hikmat musulmonga foyda beradigan narsa. Lekin u nima dedi? Yo'q, demokratiya kufur. Maqsad o'sha ya'ni loylash. Keyin nima bo'ldi? Ozgina fursat o'tmasdan bu Ukrainaga uchgan. Ukrainada keyin Interpol buni ushlagan, Qirg'iziston qidiruvga bergan ekan. Ukrainada xabar qoldi-yu. Demokratiya kufur edi-ku unda. Endi u Aleksey degan advokatni topib o'zlariga uni bog'lashdi. Endi nima bo'ldi? Bizning e'tiqodimiz bo'yicha joiz. Bizning e'tiqodga o'tsang qutulasan. O, Mahmud dedim men. O'zingni e'tiqoding bo'yicha kofir bo'lding. Chunki foydalanyapti. Demokratiyani ham g'irfman kofirman degandan foydalanyapti. Ukrainaning qonunlari bo'yicha ularning demokratik huquqlaridan foydalanib sudda advokat yollab yutib chiqdi. Demokratiya unga ya'ni aloqa berdi. Imkon berdi. Yo'q. Qirg'iziston. Oldin bekitib yurardi. Ashi siyosiyligini ham ya'ni belgilardan bittasi. Maqsad siyosiy. Chunki O'rta Osiyoda eng strategik ahamiyatga ega joy O'zbekiston. Buni hamma joy tan oladi. Qozog'iston ham tan oladi, Qirg'iziston ham tan oladi. O'zbekiston eng ahamiyatli, aholimiz ham ko'p, qobiliyatli insonlar ko'p. Bu joyda problema qilsa, butun O'rta Osiyoni problema qila oladi. Buning uchun bularni yollashgan. Ya'ni xiyonat, xoinlik, hech narsaga aqli, ahamiyati yetmaydigan bola faqat o'tirib olib, o'ziga ergashganlarni to fosh bo'guncha aldab turish vazifasini olgan. Fosh bo'lsa, bekitib qochib ketaveradi. Fosh bo'lsa yolg'oni. Tavba ham qilishi yo'q, uzr so'rash ham yo'q. Menga va'da berdi. Va'da berib aytdiki, bo'ldi, bundan keyin dedi, xilofat masalasida bahslashamiz. Men aytdim, bo'ldi. Xilofat masalasida men ahli sunna val jamoa sifatida chiqaman. Hizbiylar xilofatni o'rnatish vojib deydi. To'g'rimi? Bo'lsa, sen vojibligini isbotlaysan. Men Qur'on, sunnat, salaf ummatni fahmi bilan bahslashamiz. Bo'ldi dedi, va'da berdi, shartlashdi. Al muslimuna ala shurutihim. Musulmon musulmonga bergan shartiga amal qiladi. Yo'q keyin. Menimcha u yani 3 soatlikdan keyin kaltak yegan u ichkariga kirib. Chunki juda ko'p odam o'sha kunlari meni YouTube'da, men YouTube'da aktiv emasdim, Facebook'da ko'proq aktivman. YouTube'da 7000 ga yaqin edi podpischigim. Hozir 40000 bo'ldi. Tasavvur qilyapsizmi? Menga masalan podpischi ko'payishligi kerak emas. 30000 odam o'tdi bizga. 30000 qo'shildi. Endi qarang-da, hozir bahona qidirib yuribdi. Shu Abror Muxtor Ali yoki O'zbekistonda bitta problema bo'lsa, qarsak chalib, ana Dorul Islom deganida O'zbekiston kofirlar chiqyapti deb poylab o'tiribdi. O'zbekistonda problema bo'lsa, musulmon odam xursand bo'lmaydi, to'g'rimi? U xursand bo'ladi. Nimaga? O'zining shaxsiy manfaatlari uchun narsa hosil bo'lyapti. Yulduz bilan bo'lgan masala bo'ldi bu yerda. Ko'pchilik ko'rdi, eshitdi. Yulduz haqida men shaxsiy mulohazalarim, shaxsiy aytdim menda, rasmiy gap emas meni dedim. Men diniy idoradan gapirayotganim yo'q, sivilizatsiyadan gapirayotganim yo'q. Abror Muxtor Aliyning fikri bu. Din haqida gapirishga mutlaqo haqqing yo'q. Dinni ulamolar o'tiribdi. Seni haqqing yo'q. Bunaqa keskin, bunaqa qattiq gapirmasam eshitmaydi degan ijtihod bilan gapirdim buni. Gapirganimdan keyin ish katta rezonans berdi. Men o'zi kechqurun videoni yozib uxlaganman. Ertalab tursam, 3-chi jahon urushi to'ppalam o'yapti hamma yo'q. Telefonim yo'g'niyapti. Xullas, yaxshi anaqa berdi. O'sha kuni Mahmudlar nima dedi? Qo'pol gapirdi. Yaxshi chiroyli da'vat qilish kerak dedi. Hasan chiroyli da'vat qilib to'xtatmading-ku? Salla gapirmading-ku? Men endi ijtihod qildim, xo'p. Lekin aytdimki, to'g'ri qo'pol gapirdim. U qo'pollik musulmon axloqiga to'g'ri kelmaydi. Men o'zimni 100% axloqli, hamma yo'g'im to'rga to'r chotki odam demaymanmi? Xatolarim ko'p meni. O'rni kelsa jahlim chiqib ko'chada bittasini urib qo'ydim bir kun. Bu men insonman bu. Lekin o'sha xatoligim uchun uzr so'rayman. Gap yo'q, o'sha suhbatda ham aytganman shuni. Birinchi kunida ham. Faqat bu dindan gapirmasin, to'xtasin. Va'da bersin. Va'da bersin, dindan gapirmasin. Shaxsan men uni axloqimni to'g'rilayman deganman. Keyin turmush o'rtog'i keldi, Yulduz Ismoilovani, Mansur degan bola. Men bilan tengdosh ekan u. Kelib gaplashdik, aytdim men, ayolingizga gapingiz o'tadimi desam, o'tadi dedi.
o'tmasa gaplashmayman siz bilan dedim. Yo, o'tadi dedi. Bo'lmasa dedim, borib tushuntiring, to'xtasin dedim. Uzr so'raysizmi dedi. So'rab qo'yaman, muammo yo'q. U qo'pol gapirganim, katta ayolni sansiraganim, albatta uni so'rayman dedim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bir minut turtaman, shunday mavzuda gapirganman. Mayli. Keyin va'da berdi, va'dasiga ko'ra borib, haqiqatni aytganini qildi. Qo'mitaga chaq olib borgan, qo'mitada domlalarimiz tushuntirishgan, u tan olgan. Ko'p narsalarni bilmasligini aytgan. Men yomon atrofimda aldashibdi meni degan. Ularning ishi shu, shou biznesda intriga qiladi. Bitta odam pachaqi chiqib kelsa ham pul ishlasa bo'ldi bular. Shunaqa qilishgan. Keyin tavba qildi, chiqib uzr so'radi. Uzrini keyin atrofidagilar o'chirib tashlagan. Menga kerak emas uning rasmiy uzri ham. Lekin ya'ni maqsad hosil bo'ldi. Instagramda berayotgan darsini to'xtatdi. Musulmonlar haqida gapirishni to'xtatdi. Natijami natija. Endi nima deydi? Ana otarisidan uzr so'radi Abror deyapti. Endi Mahmuddan ham uzr so'rasin deydi. Dedim, aytdim, "Xo'p, uzr so'rayman. U ham yulduzga o'xshab va'dasiga amal qilsin. Chiqsin bahsga." Yulduz va'da berishlikda Mahmuddan ustun ekan dedim. Rostmi? Menga Mahmud va'da berdi, qochdi. Yulduz va'da berdi, qildi. Boshqa xususiyatlarini men taftish qilmayman. Alloh taolo uni hisobini o'zi qiladi, lekin men bilan bo'lgan muomalada Yulduz Mahmuddan ko'ra erkak ekan. Kinoya tilda aytayapman. Yulduz erkak Mahmuddan. Mahmud erkak emas. Ya'ni gapiga javob beradigan odam emas u. Nima uchun ikkinchi bahsda ko'rdiki, u yana bir 30 ming odam menga foyda qilib beradi u. U xohlagani yo'q. Meningcha atrofdagilar qo'ygani yo'q. Lekin Ukrainada o'tiribdilar hozir aytganingizdek. Ukrainada o'tiribdilar. U kishiga uy berib qo'yishgan, joy berib qo'yishgan, xohlagan ishini qilyapti. Xullas masala shu, u Mahmudni muammosi katta emas. Bizda eng katta hozirgi xavfli bo'lgan minalardan bittasi Yusuf Davron. Atrofidagilar uni saviyasidagi gapni tushunmaydi. Raddiya degan gapini tushunadi xolos, undan uyog'idagi olib qochgan gaplarni tahlil qila olmaydi aksar odam. Ularga tush kerak. Facebookdami, YouTubedami? U hamma joyda. Ha, u o'zi chiqmaydi, uni atrofida jamoat komanda ishlayapti. Nima video? Yo'q, ovozlik. Ovozlik deb ketdi. O'zini ko'rsatmayapti? Yo'q. Demak, unda ham bilib bora. Bu komanda bular. Men shu kungacha bunaqangi o'tirib olgan odamlarni yakka harakat qilganini ko'rganim yo'q. Suhbatni qiladi, orqasidan darrov montajlar, tarqatishlar, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, Odnoklassnik hammasiga tarqatishib, komanda bo'lib ishlashadi. Kompaniya. Kompaniya. Yi buni moliyalashtirishyapti o'tirib. Moliyalashtirishyapti. Suriyadagi janjallar, o'lkalardagi arab bahorlardagi janjallar aynan shu o'tirib olganlarning tashviq targ'iboti bilan boshlangan. Ular ko'tarib bergan odamlarni. Mana hozir Mahmudga ergashganlar payt poyla o'tiradi. Ularga farqi yo'q, muammoni gapirib turadi. Ertaga bitta muammo bo'lsa, Mahmud bolalariga aytadi, "Chiqinglar" deydi. 100 tasidan bir 10 tasi chiqib bersa bo'ldi. Qurbonlik ular. Bilamizki xizbiylarni 2000-yillarda, 99-yillarda 3000 ta xizbiy bir kunda qamalgan. Nimaga? Ular chetdan turib faks jo'natishgan. Bugun davlat idoralarini hammasiga varaqa tarqatasizlar degan. Buyruq. Bu buyruqqa amal qilishib qamalgan. Shunaqa ishni qilib beradi bular. Ya'ni Hazrat Rahimahulloh ustozimiz aytardilarki, Islom dushmanlari, musulmon dinini yo'q qilishlik uchun butun dushman birlashib harakat qilsa, xizbiylar bergan zararni bera olmaydi deganlar. Bular ichimizda turib, ulamolarni bir chekkaga, ahli ilmlarni, ahli fazillarni bir chekkaga otib, o'zlari harakat qilamiz deyishdi-da, hamma yoni pachag'in chiqarishdi. O'zbekiston bilan avvalgi hukumatimiz yangi mustaqil bo'lganda musulmonlar bilan qanaqa inoq edi? Qanaqa ajoyib edi? Domla sulhlarda qatnashgansiz. Qanaqa zo'r bo'lgan? Lekin ichimizda turib olishib, ixtilof qilishavergan. Har kuni diniy idorani bosib, muftiyni bo'shatamiz. Har kuni varaqa tarqatib, musulmonlarni boshidan ortishavergan. Ey, bu qiladigan ishlar bor. Aynalloh nima qilasan hozir? Imom Roziyni ko'tarib nima qilasan? Maqsading nima? Musulmonlarni hukumatga qora qilib qo'yish maqsad shu. Siyosiy maslak bu. O'shanda ham aynan xuddi, ha? O'shanda ham shu.
Mana shu masalalardan boshlashadi. Chunki bu masalalarni tushunib, tahlil qilib javoblashadigan odam sanoqli. Uni biladi ular. Umumiy xalqqa xitob qiladi, xalq buni eshitayotgan odamlari bu mavzularni tahlil qila olmaydi. Zo'r gapirib qo'ydi. Nimani gapirdi? Bilmadim deydi. Lekin zo'r gapirdi, men aniq bilaman deydi. Qattan bilasan zo'r gapirganini ular. Oldingina jumadan chiqqan odamdan so'z nima mavzu, zo'r mavzu bo'ldi. Nima deydi? Ha, demak bunda nima qilish kerak? Diniy savodni oshirish uchun avlaviyatga harakat qilishimiz kerak oldimizdagi gapga. Lekin buni biz imomlarimiz, ustozlarimiz bu masalalarni bilib qo'yishimiz foydadan xoli emas. Ko'p natijasini alhamdulillah robbil alamin ko'ryapmiz. Yana yaqinda bu raddiya, masalan raddiya har doim raddiyaga o'zini inson bag'ishlayverishligi yoqimli ish emas. Lekin indamasdan qo'yishligi ham yoqimli ish emas. Ba'zi ustozlarimiz aytayaptiki, ahmoqqa sukut javob. To'ppa-to'g'ri. Bular ahmoq emas lekin. Bular ahmoq emas bular. Bular aqlli murakkab johillar. Murakkab johil, ya'ni murakkab johilni bilasizlar. O'zining haqiqatni bilmasligini bilmaydi. Imom Roziy bo'lganda edi oldida belini sindirardi bularni. Imom Roziy yo'q. Bularga o bayram maydonga chiqib olib turib, urush tugagan, qilich ko'tarib olib qahramonda yugurib yuribdi. Lekin chuvarani xomsa neydi? Imom Roziyning merosxo'rlari o'tiribdi. Bu javob qilishimiz kerak. Biz komanda bo'lib ishlashlikka men shaxsan o'zim aytamanki, doim andisha qilaman. Ishlaylik, bundoq qilaylik deyish meni haddimga emas. Lekin butun boshli millatning kelajagi baribir imomlarimizning qo'lida. Hozir xalq 95%, 98% deng imomlarni tan oladi baribir. Imom deydi baribir. 2% odam kerak bularga. O'sha 2%ni 5%ga chiqarib olsa, 5%ni 10%ga chiqarib olsa bo'ldi. Arab bahorining navbatdagisini bu yerda boshlashadi. Chiqqan odamlar ko'p emas-da Suriyada. Suriyada miting qilib chiqqan odamlarning maqsadlarini bilasizlar-u, boshida din maqsadi yo'q edi. Boshida demokratik urinishlar, Arab bahori, Suriyaning parlamentini tarqatishimiz kerak. Bizga diktator kerak emas, saylovlar kerak, so'z erkinligi deb chiqishgan edi. Keyin hukumat ularni bostirdi, qanaqa bostirdi bilmayman men. Zulm qildi, o'zi javob beradi. Men zulmni tarafdori emasman. Doim dialog tarafdoriman. Misol uchun mendan so'rasa, hech qachon zolimni tarafini olmayman. Shu kungacha olmaganman, inshaalloh bundan keyin ham olmayman. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, omonat hayotda yashayapmiz. Lekin dinim tarafida turaman. Ular hukumat ularni zulm bilan bostirgandan keyin tashqaridan o'sha mitingga chiqqan odamlarga qurol berishdi. Angliya qurol berdi. O'sha Jayshul Xur degan jamoani, ya'ni demokratik ozodlik partiyalarining raislari Turkiyaga kelib yig'iladi. Men jonli efirda ko'rdim o'zini. Muboshoratan gapini eshitdim. Bizni dedi Angliya aldadi dedi. Bizga qurol berdi dedi. Hukumatga qarshi qurolli oyoqlandik, ko'tarildik dedi. Endi yengib, endi chunki yaqin borganimizda qurol bermay qo'yadi dedi. U tomon kuchayib yana uradi bizni deydi. Qop ketamiz deydi. Qancha talofat ko'ramiz. Keyin yana kuch to'plab yana biz bilmay qolibmiz, esdan chiqibdi mana qurol, boringlar dedi. Yana borsak, yana ozgina qolganda yana qurol bermaydi dedi. Endi buni xiylaligini qatta bildik dedi. Biz oxirgi hamla, endi olamiz shu Asadni taxtdan tushiramiz degan kunimiz IŞİD paydo bo'ldi deyapti. IŞİD'ni birinchi chiqib qilgan ishini bilasizmi nima bo'lgan? Jayshul Xurr urgan. Shularni urgan. Asadni himoya qilib urgan birinchi chiqqan paytida. O'shanda aytdi, yig'ladi, men ko'rdim, ko'zim bilan ko'rdim. Men dedi, biz dedi, qattiq aldandik dedi. Katta o'yinga, o'zimizni xalqimiz, o'zimizni millatimizga nisbatan shunaqa bo'ldik dedi. Iroqda Saddam Husaynning haykalini yiqitishganda, o'sha yiqitib tepasiga chiqib turgan odamni intervyusi bor hozir. Qancha yillar o'tgandan keyin chiqib, u ham yig'lab intervyu beryapti. Aytayaptiki, "Men deyapti, juda qattiq pushaymonman" deyapti. O'zimizni millatimizdan, o'zimizning rahbarimizga bo'lgan bu qattiq ishimni oqibatida men nomusim toptargandek his qilyapman o'zimni deyapti. U kelgan tashqaridan kelgan kuch bizga adolatni, erkinlikni va'da qildi-yu, nomusimizga tegdi deyapti. Bu kim orqasidan bo'ldi? Shularning orqasidan bo'ldi. Ramazon Bo'tiy kofir, saroy mullasi Dajjal, Asad murtad, undog'ida mundog'ida, keyin u
demokratik davo bilan boshlangan urush davom etolmaydi. Chunki demokratik davolar urush ustiga qurilmaydi. Endi urush davom etishligi uchun davoni o'zgartirish kerak. Nima deb o'zgartirishdi? Islomiy jihod deyishdiki. Qanaqasiga demokratik davolarning orqasida islomiy jihod turadi? Qanaqasiga musulmon o'lkasiga qurol ko'tarib borish qachondan beri jihod deb nomlanib qoldi? Mutlaqo to'g'ri emas. Hozir chaqirayotganlarni o'zbeklarni ichidan ham chaqirayotganlar hammasini ko'ring. Turkiyaning maxsus xizmatlariga xizmat qilayotgan bolalar. Turkiyaning armiyasida pullik, paralik askar deydi. Askar bo'lib xizmat qilayotgan bolalar. Lekin nomi nima? Chaqirayotganda jihod. Chaqirayotganda nomi nima? Hijrat. O'zbekistondan hijrat qilsa bo'ladimi? Vojib ma'noda. Yo'q, Dorul Islomdan qanaqa hijrat qiladi? Qanaqa qilib Dorul Islomdan hijrat vojib bo'ladi? Dorul Islom mustaqillikdan buyog'ida emas-ki, ming yillar bo'ldi O'zbekistonning Dorul Islom bo'lganiga. Dorul Islom qaytadan Dorul Kufr bo'lmaydi. Uchta shart topilgandagina bo'ladi. Abu Hanifaning shartlari bu. Bittasi musulmon umuman qolmaslik kerak, musulmonning iymoni omonda bo'lmaslik kerak. Birinchi shart. Ikkinchisi kofirlarning chegarasiga qo'shib olish kerak. Chegaramizni buzib kofirlarning chegarasiga qo'shib olish kerak. Bu musulmonlarning yurti emas, kofirlarning yurti deyish kerak. Uchinchisi mutlaqo hukm zolimlarning hukmi zohir bo'lish kerak. Zohirni ham Mahmud Abdulmonov nima deb tarjima qilyapti? Kofirning hukmi oshkor bo'lish kerak deydi. Zohir g'alaba ma'nosida axir. Liyuzhirakum ala dini kullihim. Izhor qilish zohir ma'nosi g'alaba, ya'ni qahr ma'nosida. O'sha uchta shartdagina bo'ladi. U shart yo'qki hozir. Dinimizga amal qilyapmiz, musulmonlar aksar, azonlar chaqirilyapti. Musulmonman desangiz, iymoningizga xavotir yo'q. Buni hijrat deb nomlashdan ko'zlangan tagida dunyo geopolitik siyosati bor, ya'ni katta siyosat bor. O'sha siyosatga odam kerak. Urushni davom ettirishlik uchun. Qop. Qozog'istonda salafiylar mazhabi qaytayapti deydi-da. Qay darajada to'g'ri, agar qaytayotgan bo'lsa, nima ta'sir etadi? Asosiy ta'siri ilmlilarning raddiyalari. O'sha Ersin Amiriyning xizmati katta va uning shogirdlarining xizmatlari katta. Keyin madrasalar, maktabalar, hatto Qozog'iston emas, domla, Saudiyada ham qaytayapti. Chunki salafiylik tushunchasidan paydo bo'lgan radikal qarashlar bumerangga o'xshaydi. Ular otib olgan edi, bumerang bilasiz, otgan joyga qaytib keladi. U qaytib kelib-kelib hozir salafiy tushuncha qurolni ko'tarib Saudiyaga niqtayapti hozir. Bo'shat taxti deyapti. Ichkarida ham shu gap bor. Jihod qilamiz, tog'ut, mog'ut qilishyapti o'zlariga. O'shaning uchun qancha-qancha ulamolarni qamada o'tdi. O'sha gaplar qo'zg'algani uchun. Va ular ham hozir u tavassut yaxshi ekan, o't mu'tadillik yaxshi ekan deyishyapti. Shuning uchun u joylarda ham hozir ayollarga mashina haydashga ruxsat berish, har xil konsert zallarini tashkil qilishga urinish, bu narsalar bo'lyapti. Lekin biz aytamizki, ularning bu urinishlari bizni xursand qilmaydi. Nimaga? Ular yana siyosatini, ya'ni oilaning siyosatini mustahkamlash uchun qilyapti uni. Eski siyosatini. Bu din uchun qilmayapti u gapni. U joyda ham xavotir bor. I Qozog'iston hukumatida ham bu xavotir bor edi va ular ham ulamolarga imkon berdi. Hozir bizda ham ulamolarga, mana sizga o'xshagan ulamolarga imkon berishdan ko'zlangan maqsad shu. Yangi bo'lgan islohotlarda o'sha radikal qarashlar bizni bolamiz dedi prezident. Bizni bolamiz ular ham. Faqat biz bee'tibor qoldirganimiz uchun boshqalarni gapini eshitib ketib qoldi. Biz ularga tushuntirishimiz kerak. Har bir imom, mana sizlar birinchi iftorlikda bo'lgansizlar hammanglar. Har bir imom mahallada javob bersin shu odamlarga dedi. Prezidentning gapi haqiqatda o'rinli. Bu eng to'g'ri yo'l. Eng to'g'ri yo'l. Hizbiylarni bizga qo'yib bersaydi, ya'ni ulamolarimizga. 2 oyga bormasdan davolardik. Ularni qamab, urib, pashag'ini chiqarib, 16 yil, 18 yil qamadik, ular biz haq ekanmiz deb qoldi. Chunki haq bo'lmaganimizda kalta emasdik dedi. U natija emas u. Natija mana bu. Mana shu islohotlardan keyin yuryapsizlar sizlar ham. Domla ham bir kimatta ko'rishdi ko'p joylarda. Gaplashyapmiz hizbiylar bilan. Tuppa-tuzuk bolalar. Lekin zulm oshib ketganligi uchun aqidasidan qaytishlik alam qilyapti unga. O'chakishib qolgan. Lekin to'g'ri tushuntirsangiz, samimiy, o'sha zulmga men ham qarshiman. O'sha zulmning bir uchini men ham ko'rdim.
Mesela şahsen benim kararı yukatta, tuhmat, bohtan bilen, neçi yıl yürüdüm. Lekin yürgen caylarımızda, ulamalarımız, dostlarımız, yakınlarımız bizi hürmet kıyallığı için bizge ağır tazik kıyanı yok hiç kim. Bir manada bu yani ikinci sınıf adamı vurup yaşadık. Onun zulümü bizem gördük. Lekin samimi aytkin Kur'an'da nima şu hizbilik hakkıda. Sünnette nima delilin var deseyiz. Kuzuga yaşalı oturup da hiç nasıl bilmiyemem deyipti. Bilmiyemem ben siyasi kurban ben deyipti. Kurban anık kurban bunlar. O şu kurbanlarını aldığını alış imkaniyeti. Kazakistan'da bu iş kılını yaptı. Lekin cüdeyem zor seviyemez. Yani ularam itirafını yaptı. Hazır Kazakistan'da bizge alaka bağlap durgen ballar var. İnstitüt, üniversitelerde oku yaptı. Akide fanından başkasından. Lekin bizge bağlanışıp salafiler doğrusu da halatlarını aytıp duruşuptu. Ula da salafiliyem işle yaptı. Ula ki beymalar kop koygen. Beymalar kop koygenliği ahli sünnenin küçük kuvvetliği işangen için kop koygen. Mesela canlı mülakattan kim korkadı? Diyalogtan kim korkadı dese hücceti zayıf adam korkadı. Hücceti zayıf, soru verirse ne kadar deyiz? Hücceti hiç küçülü olsa, ibadetiniz, şicaatiniz, gayretiniz olsa ne kadar korkasız? Hakkını yaparsınız. Din bu, dinimizin hiç kaçan zulümge, tuğuyange, buzunçkulçka büyürgen cahı yok. Hiç bitti cahı da yok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولا يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين الله تعالى أهل كفارجة حتى كي دين يولد جين بولميت كم بولسا يخشل قلشتن خيتر ميد بس يشيب بس كبت مملكته يومزده محلمزده şehrimizde başka din vekilleri 15-16 yakın din vekili var. Yaşayıp bizi bular bilen. Tarihte yüz yıllar mümeyde yaşaştı yu. Sahabeler Mısır'a giden payda ihramlarını bozup da şaşmadı yu. Kıbti ahalı bilen yaşaştı yu. Hazreti Umar radıyallahu anh'u Kuddüs'ün fatihiyallarda Nasrani'lerin çirkeolarını bozmadı yu. Onların rahiplerine tegmedi yu. Yaşaydı İslam. İslam'ın samahat dini, alemşumul din ekelliği hüccet bilen kayın buladı. Bu hücceti zayıf adam korkadı. Uşan için bu imkanattan cüde katta faydalanışımız gerek. Elhamdülillah hazır faydalanıyoruz. Kayakka borsak, kayısı cayga borsak, bizne hiç kandayız sarayga bağlı cayımız yok. Siyasi karakterlerimiz var. Hükümetinin, devletinin siyasi düşünceleriyle her daim mayul buluşka mecburmaz mısınız? Siyasi karakter insani hukukumuz. Lekin bizim maksadımız ne mi? Dinimizin muhafazası. Dinle Allah Teala muhafaza kıvaladı. Lekin şu hizmet eken mi? Kalışımız, menişinden faydalanışımız. Ama bir de mesela soru olsa, yani Kürt bunları küzeti kuramız yani hizmetleri izi, elbette Allah'ımızı kabul kısın, Allah'ımızı kabul kısın. Ligi malumatlar belirtilince, şimdi bize eskiden Ancağımızda, Ancağımızda namazına kim çıkıp ayırken olsa, İbn Taymiye'nin malumatlarını getirdiğin vakitte, aynen bizde, aynen üç kişinin kitaplarından köy kısraflar kılıyor. Bu kişiler kıyken, bu kişinin malumatlarını bize diyarlarımızın o kıyken halatta gelip çıkan değil mi bu? Şimdi bazı bir derselerde cevap verilirken de üç kişinin hem malumatlarını ispat dalil getirişlik için kendini yaptı. Lekin avam halk ise fikrat sakınışlık salahiyeti yiyemez. Bu kişinin mesela bu tarz siz erken de Müslümanlardan hikmet alamaz mısınız? Avam halk bu kişinin hareketli engellerini ve bu kişinin kitaplarından fikret sakınışlık salafiyeti yiyemez. Doğru. Bizi bazı ahli günler tamamen, namurlu insanlar tamamen o kişinin namları zikir kılınken de icabi fikir bu kadar yaptı bu kişiye. Hani avamda. Ve Karabski, kezik egen vahtıda bizi gelmemizden de şimdi terbiyen gelmemizden ya sarafiydi ya ki başkasının gelmemizden oluşturken yol açılıp olmayabdi mi? Yaxshi, ya'ni o'rnida savol berdingiz, bu mavzuni ko'p javob berganman, lekin yana ulamolar oldida bir tahqiqdan, tazkiyadan o'tkazib olish uchun. Bizda asosiy mubohislarimiz, ya'ni bizni dinimizda aqida e'tiqodimizga hujum qilayotganlar ta'sirlangan imomlari shu, Ibn Taymiya. Ibn Qayyimdan, Ibn Taymiyadan, undan keyin boshqa hamma ulamolarni tashab olib boshlashadi. Ibn Boz, Alboniy, Usaymin deyishadi. Ben İbn Baz'ını hem Albani'ni hem Hüseymi'ni hem kitaplarına göz yugurtup çıkarmam. Bunlar mez, aynen İbn Taymiye'nin özünün kitapları, özünün delillerden delil kettirişimiz İbn Taymiye bunu etken adam bu megen.
Bularni o'zini imomidan dalil keltirib, bahslashga har doim tayyorman. Ibn Taymiya Qodiriy tariqatining tasavvufdagi sufiysi bo'lgan. Ulug'iga aytmaydimi? O'shaning uchun ulardan dalil keltiryapmiz. Ibn Taymiyaning Minhajus Sunnasida juda ajoyib gaplar gapirgan. Ibn Taymiyaga butun ummat, masalan Ali al-Qori rahmat o'qiydi. İmam Navoiy Alloh rahmat qilsin deydi. İmam Ayni bu kishini Alloh rahmat qilsin deydi. Ramazon Buti aytadilarki, Ibn Taymiya haqida aytilgan tuhmatlar, ya'ni tuhmat demaylik, tanqid e'tirozlarining barchasi lavozimul qavul degan. O'zidan so'rasangiz, u gapni gapirmaydi. Ibn Taymiyani o'zidan. Lekin siz aytayotgan fikrda jon bor. Asosan qo'liga qurol ko'targan salafiylik tushunchasini targ'ib qilganlar Ibn Taymiyadan foydalangan. Foydalanishi kat, ya'ni musoadasi bor odam. Radikal odam, ya'ni radikal deganda fikrlardan qaytmaydi, suvab o'tirmaydi, lekin ash'ariyman degan. Ibn Hajar Fathul Boriyda keltirganlar. Ibn Taymiyaning tavbasi deb. U kishini mahkama qilishgan, qaysi aqidasizdir? Rosa qattiq siquvga olishganda, "Men ash'ariyman" degan. E'tiqodim ash'ariy degan. Shu bilan mahkamadan ozod qilishgan. Ibn Taymiyani misol keltirishimizning maqsadlaridan biri ham Ibn Taymiya deyapsizlar sizlar ham. Kelinglar Ibn Taymiya bilan gaplashamiz. Dorul har dorul masalasida Ibn Taymiya bilan gaplashamiz, kelinglar. Men Ibn Taymiyani taxminan bilmayman, bir 10 ga yaqin kitobini o'qiganman. Bu Mazolimul Mushorika degan kitobi bor. Kichikroq kitob. Mushtarak zulmlar. Shunda aytganki, bir qishloqqa soliq solindi. Soliq masalan, o'sha soliqni boy odamlar to'lamasa 10 ming solingan soliq 10 mingta odamga 1000 so'mdan tarqatilgan. Soliq bu, vaz'iy qonun, shariatda yo'q. Zolimlar olyapti uni. Ammo boylar o'sha soliqdan qochsa bo'ladimi, desa Ibn Taymiya yo'q degan. Agar u qochsa kambag'allar bo'yniga tushib qoladi degan. U 10 mingni oladi. Ulamolar shuni mana elektrdan qochish, soliqdan qochish masalalariga Ibn Taymiyani dalil keltirishadi. Ulamolarimiz Ibn Taymiya u ahli xazina asli tagida. Lekin bular yomon otliqqa chiqarishgan. Masalan, men ham radikal qarashlar bo'yicha qo'liga qurol olishlikdan Ibn Taymiyadan foydalanayotganligini bilaman. Lekin Ibn Taymiyani o'zidan so'rasangiz, u gap chiqmaydi. U gap chiqmaydi. Endi lekin Ibn Taymiya mazhab sifatida, ya'ni fiqh masalasida, furuat usul masalasida ergashamizmi desa, biz aytamizki, yo'q. Bizga Hanafiy mazhabining fiqhi kifoya. Aqidada Maturidiy aqidasi kifoya. Ibn Taymiya bilan qachon biz ya'ni o'rtoqlashamiz, salomlashamiz desak, ulardan foydalanib bizni bolalarimizni aynitayotgan odamlarga qarshi foydalanamiz. Meni hamma suhbatlarimda shu bor. Hech qachon Ibn Taymiyaga ergashish kerak demayman. Aytaman, Ibn Taymiyada mazhab shakllantira olmaymiz biz. Ibn Taymiya orqali bir narsa hosil qila olmaymiz, lekin uning qoldirgan merosini inkor qila olmaymiz. Ibn Kasir Ibn Taymiyaning shogirdi. Imom Zahabiy Ibn Taymiyaning shogirdi. Mizzi Ibn Taymiyaning shogirdi. Bir qancha ahli ilmlar 6 ga yaqin muhaddisi ayol qoldirgan orqasidan. Lekin uyi bo'lmagan, joyi bo'lmagan, bir tiyin puli bo'lmagan. Dini uchun, sharafi uchun, zuhdi uchun hayotini sarflagan. Ibn Qayyim aytadi, ertalabki zikr virdini hech qachon qo'ymagan. Bizda kim hozir virt qiladi? Sufiylarimiz qiladi. Sufiylarning sufiysi bo'lgan Ibn Taymiya. Lekin o'sha aytayotgan gap bor. Anjondagi ulamolarimiz boshimiz ustiga Alloh taolo umrlarini uzoq qilsin. Radikal turli xil salafiy tushunchalarga eng katta mujodalani berishgan. Mening nomimdan alohida salom aytasiz ustozlarga. Lekin bizni mavqifimiz Hanafiy. Bizni aqidamiz Maturidiy. Ibn Taymiyani dalil qilib keltirayotgan odamlar bilan ham gaplashaveramiz. Ibn Taymiyani ham o'zlarini kitoblari bilan gaplashaveramiz. Lavozimul qavul bilan emas. Shu chiqish bo'ldi? Tomni duo qiling. Amin. Alloh. Yo tayyor, yo tayyor. Nasrisun min rahmatika bi fadlika. Allohum barik lana fi hina ma raddtu ya rabbal 'ibadi. وانتشت روحي